Hammaga assalomu alaykum, yana bir bor qadrli do'stlar, obunachilar. Samarqand viloyati Robot tumani Nurbuloq shaharchamizning Shora bozori oldida do'stlar, срочно mana chiroyli jigilim sotiladi do'stlar. Yili 90-chi yil. 1990-chi yil mana. Kraskalar qanday aka? Kraska qilingan. Kraska qilingan polni? Balonlar yangi. Yangi qo'yilgan. Motorlar qanday? Motor zo'r, moy olmaydi. Moy olmaydi, motor zo'r. Akkumulyator yangi. Akkumulyator ham qo'yilgan, ha? Bir ochib ko'rsak bo'ladimi? Yangi. Aha. Mana qadrdonlar, balonlari yangi qo'yilgan deyilyapti. 1990-yil. Mana orqalari. Polni kraska qilingan. Mana motorlar. Motor moy yemaydi? Yo'q. Akkumulyatorlar mana yangi qo'yilgan. Motor necha motor? 11 motor. 011 motor. Kamchilik yo'q-a? Yo'q. Suvda zakomat. Chasam radaplab chasak. Ha, hammasiga javob. Javob. Aha. Mana salonlarimiz. Magnitofonlar ishlaydi-a? Ha, magnitofon baqiradi. Mana. Salonlarim yaxshi holatda turibdi, do'stlar. Kimga ma'qul bo'lsa, hozir narxlarni aytamiz. Mana. Chiroyli qilib o'rnatib qo'yibdi. Xo'p, do'stlar, narxiga keladigan bo'lsak, 30 million aytyapti. Kelishamiz ya, do'stlar, yana. Endi egalaridan aytganini aytyapsiz mana. Kami bo'ladi, aytilishi 30 million deyapti. So'raganlar bo'ldimi? Ha, so'raganlar. 25 so'radi. 25 million ham so'radi. Mana 25 million so'raganlar ham bo'lgan ekan, aytib o'tyapmiz. Egalardan 30 million albatta kami bor mana. Kimga ma'qul bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasiz. Qayerda mashina edimi? Hozir Damxo'ja qayer? Pastdarg'om rayon. Ha, Pastdarg'om tumani, do'stlar. Damxo'ja. Chimboy Bog'ishamol mahalla. Chimboy Bog'ishamol mahallasi. Do'stlar, mana Pastdarg'om tumani Chimboy Bog'ishamol mahallasining yigilisini ko'rsatyapmiz. Yilini aytdik, 1990-yil, narxi 30 million, 25 millionga ham so'ragan ekan. Mashin benzinda. Mashin benzinda, aytmoqchi, gaz o'rnatilmagan? Gaz o'rnatilmagan benzinda yurgan mashina ekan. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi-a? Yo'q. Hammasi o'zingiz bilmaysiz-a? Xo'p, do'stlar, mana qildan keyincha tanishtirib o'tdik. Qolgan ma'lumotlar ekrandan olib olasiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lasiz.